Kundan kun ijtimoiy sohada, madaniy sohalarda, turli yo'nalishlarda rivojlanish o'sish bo'lyapti. Buni ko'rayotgan xalqimiz esa ushbu jarayonlarda faol ishtirok etib, bugungi bo'layotgan o'zgarishlardan mamnun va eng asosiysi har bir insonning qalbida shukronalik hissi bor. Lekin oramizda shunday insonlar ham borki, ular to'qlikka sho'xlik ham qilishmoqda. Ana shunday insonlar biri haqida bugun dasturimizda so'z yuritmoqchimiz. Buxoroda do'stining tug'ilgan kunida unga kutilmagan tomosha uyushtirib katta yo'lda g'ayriqonuniy harakatlar qilgan shovvozlar ham ijtimoiy tarmoqlarda ancha shov-shuv bo'lishdi. Если в сердце ты ищешь ответ, заблудившийся неоднократно, ты вспоминай меня, брат мой. Joriy yilning 10-noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mana bu videoga foydalanuvchilar tomonidan turli fikrlar bildirildi. Ko'plar bu holatni qoralagani tabiiy. Videoda aks etganidek, shu kuni tungi vaqtda bir guruh shovvoz haydovchilar o'z do'stlarini tug'ilgan kuni bilan tabriklashning antiqa usuli sifatida shahar ko'chasidagi yo'lni bog'lab o'ziga xos shou tashkil etishdi. 10-noyabr kuni soat 12 kechqisi xo'sh guruh bo'lib harakatlandik. Akamiz tug'ilgan kunlariga tabriklash uchun edi. Bir yaxshi niyat bilan edi. Endi hech kimga unoq qilishni taklif etmaymiz. Uzr so'raymiz hammadan. Akamni tug'ilgan kunlari sababli tabriklash munosabati bilan to'rtta mashinaning orqasiga natpislarni nima qilib, kayak surpriz bo'ladi deb videoga oldik. Instagram tarmoqlariga qo'ydik. To'g'risi bilmagandik bunaqa tarqalib ketishini va jarima solishlarini bilmagandik. Biz aybimizga iqrorimiz. Uzr o'sha qaytarilmaydi. O'z qarashlaricha tartib qoidalarga nisbatan bepisandlik qilgan haydovchilar viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan zudlik bilan aniqlandi. Ularga nisbatan qonunda belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomashinalar jarima maydoniga yo'naltirildi. Joriy yilning 10-noyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Bahodir Naqshbandiy ko'chasida guruh-guruh bo'lib harakatlanib yurgan haydovchilarga nisbatan qidiruv-surishtiruv ishlari davomida haydovchilar topilib, ularga nisbatan qonuniy chora ko'rildi. Ya'ni amaldagi yo'l harakat qoidalarining 3-bandiga nisbatan bir-bir sidirqa chiziqni bosgan holatda harakatlangan hamda 12-bandiga asosan guruh-guruh bo'lib harakatlangan haydovchilarga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Shu bilan birgalikda haydovchilardan qonunda belgilangan tartibda amal qilib yurishlarini so'rab qolamiz. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilaridan ayrimlari bu shovvozlarning xatti-harakati jazosiz qoladimi, qonun hamma uchun tengmasmi mazmunidagi xabarlar ham yo'llandi. Ammo qonunlar ustuvor bo'lgan mamlakatimizda guvohi bo'lganingizdek, har bir qoida buzar tegishli tartibda jazoga tortilishi aniq.